Assalomu alaykum, Husanboy usta. Ha, jonivor, qadr baland. Chorva ishqibozlari. Bugun hafta kuniga dushanba, 2024 25 yil 24 noyabr. Hammanglarni boshlangan kuninglar maroqli bo'lsin, qadrli obunachilar. Manzilimiz Andijon tumani Ayrilish mahallasida Hasanboy Husanboylarni mini fermasidamiz mana. Именно Husanboy o'zi gapiryapti. Qadrli obunachilar, Qirg'izistondan kelgan boqma buqalar, yemga tayyor, yeb turgan, endi yem ko'radigan buqalar. Soni 16 ton, 16 dona. Mana. Bo'ylarini, вес larini aytib o'tib ketadigan bo'lsak, 1.10 dan boshlab 1.30 ga dovir. Mana, behijolat. Yemoq, ichmog'i, salomatchiligi hamma yo'g'i zo'r. Korobkalarni qaranglar. Buqalarni. Bo'yinli, bo'yinli, e'tibor, shved, qora, oqqulla, oq tumshuq buqalar mana. Mana bir jup kattasi bor mana. Mashin bilan manovi. Videoni cho'zmaymiz. Videoni ko'rishdan oldin bir donadan like bosib, burchakda подписаться tugmasi bor, shu tugmasini bosib, kanalimizga mehmonlar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan-da go'zal videolar chiqadi, xudo xohlasa. Xo'p, mana shu bitta bilan mana bittani narxini boshlaymiz. 55 million so'm pul so'ralyapti. Kelsangiz ustida kami xayrisi bor. Behijolat kelishtirib yo'lida qilib beramiz. 55 million so'm kami bor, xayrisi bor, доставка si bor. Vodiy bo'ylab bittasiz ham, ikkitasiz ham доставка sini qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si tekin. Endi bu yerda mana bitta qora. Ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta. To'rtovi bir jup endi bu yerda mana. 1, 2, 3, 4. To'rtovi bir savdo, akalar. To'rovini 26 million 500 ming so'mdan kamini qilib beramiz. Bo'ladigan narxini deydigan bo'lsanglar, 102 million beringlar. Kelishtirib yo'lida qilib, доставка sini qilib, xayri kami bonuslar ichida bo'ladi mana. Tuyalarini ko'ringlar buqalar. Tuyalari bor. Haligi tol tuyoq, o'sgan emas. Zo'r tuyalari ham. Endi bu yerdan mana 5 ta bo'ladi endi mana. Men qoradan boshlab 1, 2, 3, 4, 5. Beshalasini bir joyga so'raydigan aka ukalarimiz bo'lsa, kelishtirib yo'lida qilib beramiz. Beshovini bir joyga 24 million so'mdan xayri kami доставка si ichida mana. Endi bu yerda yana 5 ta bor. Qizildan boshlab 1, 2, 3, 4, 5 ta. Ularni beshovini bir joyga oladigan aka ukalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. 22 million 500 ming so'mdan vodiyda aytgan joyga yetkazib beramiz mana. 1, 2, 3, 4, 5. Tanlab olishga 500 ming so'm плюс минус i. Farqi ham uzoq uzoq emas unaqa. 1 million, 1,5 million emas. 22 million 500 ming so'mdan beshovi bir joyga pul so'ralyapti. Tanlab olishga 500 ming so'm плюс минус i bor. Endi mayitda mana bir dona bonus narximiz bor mana. Mana shu olasi bor. 16 million so'mga ketdi, akalar. Qizili bor mana. U to'rtta qorasi bor. To'rov qora bilan qizilni 5 ta qilib olaman deydigan bo'lsa, 20 million so'mdan aytib deb yurib o'tib beramiz. Xayri kamini qilib beramiz. Tanlab olishga 20 million 500 ming so'mdan tanlab olaveradi. Bitta yarimta oladigan aka ukalar bo'lsa. Mana. Ularni oldidan ham tumshuqlarini, oyoq qo'llarini ko'rsatib qo'ysak, behijolat mana. Mana shvedni zo'ri. Urug'qa baqsanglar ham bo'laveradi. Va undan ham zo'ri bor mana. Nima deyapti, akalar, buqalar? Uni olisi ham bor. Katta. Buvajoni bor. Mana aka. Bir donadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib qo'yinglar, akalar. Kanalimizda mehmonlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamizni chorvamizga, ishlarimizga rivojini bersin hammamiz. Ko'rishguncha.